Kadrina Zaman Toshkent kimyo texnologiya institutida 1-bosqich magistrantiman. Bugungi kunda ilmiy faoliyat bilan shug'ullanayotgan har bir ilm talabi o'z tadqiqotlari davomida albatta ilmiy tadqiqot metodlaridan foydalanadi. Metod o'zi nima? Metod bu ma'lum bir jarayonni nazariy jihatdan ta'riflab berish va amaliy jihatdan tadqiq etish usullaridan biri hisoblanadi. Aynan shunday ilmiy tadqiqot usullaridan biri bu empirik nazariy tadqiqot metodi hisoblanadi. Tahlil usuliga misol tariqasida katalizatorlarning samaradorligini oshirish muammosi bo'yicha biz ilmiy tadqiqotlar olib borish jarayonida ularning samaradorligi, selektivligi, regeneratsiyasi, yaroqlilik muddatiga oid ma'lumotlar, natijalar o'rganiladi va umumiy xulosalarga kelinadi. Navbatdagi usulimiz sintez usuli hisoblanib, sintez usuliga misol tariqasida gazlarni quritish jarayonini keltirishimiz mumkin. Gazlarni quritish jarayonida turli xil tashqi omillar sababli ta'sir etuvchi faktorlar, ya'ni issiqlik, namlik va umumiy ta'sir ko'rsatuvchi reagentlarimiz haqida xulosalarga kelinadi va o'rganiladi. Dastlab tahlil usuli o'tkazilgandan so'nggina sintez usuli amalga oshiriladi. Tahlil va sintez eksperimental kimyoda eng muhim usullardan biri hisoblanadi. Ular bir-biriga bog'liq va zamonaviy kimyoning ko'plab sohalarida bir xil darajada muhimdir. Sintez usulida bir nechta birikmalar birgalikda bitta murakkab molekulani hosil qilsa, tahlil usulida murakkab molekula kichik bo'laklarga bo'linadi va aynan shu bo'laklar tekshiriladi. Kimyoviy sintez natijasida yangi birikmalar hosil bo'ladi. Kimyoviy tahlilda esa u ma'lum bir kimyoviy birikmani tushunish uchungina empirik asosli ma'lumotlarni beradi. Shu sababli sintez yangi mahsulotlarni ixtiro qiladi. Tahlil esa analitik usullar yordamida ixtiro qilingan mahsulotlarni o'rganadi.